Assalomu alaykum YouTube, assalomu alaykum qadrli obunachilarim. Bugungi videomiz sizlar uchun juda ham foydali bo'ladi o'rtoqlar. Rossiyaga komfortni ketmoqchimisiz? Xo'jand, Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg, Tyumen. Xo'janddan Tyumengacha men sizga mana shu mashinani tavsiya qilaman. Tyumendan Xo'jandga komfortni borib kelish xohlasangiz, mana bu nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Hammasi zo'r a'lo darajada. Mana aziz do'stlar, ko'rdinglar, mashin komfortni. Самый главный hamyon bor. Xo'janddan Tyumenga boradigan aka-ukalarimizga. Mana bu ekraningizda ko'rib turgan nomer Baxtiyor akamizga tegishli. Bunda Telegram, WhatsApp, Imo hammasi mana shu nomerda bog'langan o'rtoqlar. Agar siz oilaviy Rossiyaga ketmoqchi bo'lsangiz, oilaviy Rossiyadan kelmoqchi bo'lsangiz ham, men sizlarga mana shu mashinani tavsiya qilib qolaman o'rtoqlar. Aziz do'stlar, bunaqa komfort samolyotda ham yo'q o'rtoqlar. Samolyotda ham yo'q, shuning uchun tez mana shu nomerlarga telefon qilinglar. Baxtiyor reptan desanglar, sizlarga albatta sizga yetkazlari bor. Biz endi ketdik. Mana kofe, пожалуйста, da.